Assalomu alaykum aziz do'stlar. Yevropa va O'zbekiston futbolga tegishli qaynoq xabarlar bilan men Jafar. Kanalga obuna bo'ling va like bosishni unutmang. Biz esa videoni boshladik. O'zbekiston U15 milliy terma jamoasi 11-dan 15-may kunlari Xorvatiyada bo'lib o'tadigan Vladko Markovic U15 xalqaro turnirida ishtirok etadi. Ushbu terma jamoani tajribali mutaxassis Zaniddin Tojiyev boshchiligidagi murabbiylar shtabi boshqarib boradi. Musobaqada umumiy 8 ta Xorvatiya, O'zbekiston, Irlandiya, Bosniya va Gersegovina, Uels, Bulgariya, Chernogoriya, Shimoliy Makedoniya terma jamoasi ishtirok etadi. Vakillarimiz A guruhdan joy olgan bo'lib, guruhda Xorvatiya, Irlandiya va Chernogoriya terma jamoalariga qarshi to'p surishadi. Marhamat, taqvim bilan tanishing. 11 may kuni Xorvatiya, O'zbekiston, 12 may kuni O'zbekiston, Irlandiya, 13 may kuni O'zbekiston, Chernogoriya. 15 may kuni play-off uchrashuvi. Terma jamoamizga omad tilab qolamiz. Energetik BGU sharafini himoya qilayotgan vatandoshimiz Bobur Abduxoliqov jurnalistlar tomonidan o'tkazilgan so'rovnomaga ko'ra, Belarus chempionatida aprel oyining eng yaxshi o'yinchisi deb topildi. Ma'lumot uchun Abduxoliqov o'tgan oyda Energetik BGU tarkibida 5 ta o'yinda maydonga tushgan holda o'z hisobiga 8 ta gol va 1 ta golli uzatma yozdirib qo'ydi. Manba: Jasur Yaxshiboyev Sherifni tark etdi. Moldovaning Sherif jamoasida harakat qilayotgan hamyurtimiz Jasur Yaxshiboyev jamoani tark etgan. Bu haqda klub murabbiyi Yuri Vernadub bergan intervyusida ma'lum qildi. Demak, Jasur Yaxshiboyev Sherifdan rasmiy ravishda ketdimi? Uning ketishi bilan bog'liq masalaning hammasi menga oshkor qilinmadi. Futbolchi jamoani tark etishni istadi. Bunga qarshilik qilmadik. Men bu savolingizga shunday javob qaytarishim mumkin xolos, deydi murabbiy Yuri Vernadub. Ma'lumot uchun, Jasur Sherif safida 14 ta o'yinda maydonga tushib, 2 ta gol urgan va 3 ta golga assistentlik qilgan. Aziz do'stlar, hozircha yangiliklar shulardan iborat edi. Video qolsa like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kelgusi videoda uchrashguncha xayr, sog'omon bo'ling.